Moshini terlamaslik uchun oynalarni ochadigan qilib qo'yganmiz. Va bakovlari yopilib ochiladi. Avtoni ishlashini ko'rishingiz mumkin. Ko'taringchi. Stoyni. Ko'tar. Hop, avtoblok plus taraflari o'sha mashina quloq turgan paytda quloq turdi. Qanaqadir o'sha kottalikda oynani ochib qo'yursangiz bo'ladi. I mashinani ochib yopsangiz yopiladi. Ikkita oldi, ikkita orqa baravar tushib, baravar chiqadi, ham tez ishlaydi. Pulti bor mashinada ishlaydi i oyna ko'taradigan blok qo'yib turib, kalitni yopganda yopiladigan qilib qo'ysa ham bo'ladi pultsizligi. Hop, amerikanki fari qo'yib berganmiz. Hop, ichiga ledli qo'yganmiz, yo'qchi. Mana bilijniysi. Hop, tumanki dalni. Ledlarimiz o'sha reklama qilayotgan ledlarimizdan bittasi, juda ham aqlli, xolisi. Qo'yib boramiz, hali muammo bo'lmadi. Vektoriyaga qo'yganda e'tibor bersanglar, mashlet edi deb eslatib o'tib ketamiz. Bir klientimiz ana jilanasiga qarab X migalka qilib berganmiz, ledni o'zida ishlatgan. Blizni o'chirib qo'y. Buni ko'rayotganlar. 5 tamir ishlaydi. Ichi bortiga hech nimaga ta'siri yo'q, faraga ta'siri yo'q. Mana ledlarni yaxshisini qo'yib qisanglar, mushni ishlab beradi. Hech qanaqa pamexlasiz. Didalni beraver. Mana led ko'rsatganimiz. Zadniga hammaqa ledli lampochka qo'yib yuborganmiz, o'zini zavodskoyni olib tashab, bu lampochkani o'zini zavod farasiga ham qo'yishni maslahat beramiz, chunki hozir zadniga yurganda korobkadan emas, через tablo tok olayotgani uchun o'zini lampochkasi kuchliligi uchun tabloni orqasini erta olyapti. Bitta zadni yurib olgan. Xudo xolisi. Umuman kuymaydi deya olmaymiz, lekin uchumchi kuymaydi, bemalol mashinadan ustanovka qilishingiz mumkin. Ham tabloga, ham o'zingizlarning o'sha yoritish sistemani ham yaxshilab beradi. Mejgar Muradvey chiqotgan ekan, hozir mana yengillik. Sifati yaxshi, yomon emas. O'sha zadniga urganda ham zadnini o'zida ham regirovka qilsa bo'libdi. Oddiy holatida ham regirovka qilsa bo'libdi. Yomon emas, izobrajeniyalari ham hamma narsasi joyida yaxshi ishlayapti. Zadni yurgan paytingizda ham mana shundoq bosib olsangiz, tonirovkadagi hokerlarga ayniqsa shundoq avto tushadi. Bradveyga qarab yurish uchun ham udobniy. Hop, endi ledlarni kashfasini ko'rishingiz mumkin. Hop. Габарит ближний данный он данный мана туманки сфат ёмон эмас мана ближний мана данный до холиси чутки ишлаётди manzilimizni yana bir bor eslatib o'tmoqchiman ko'chada kevurishlardan maqa tuning center detailing center jezer yozib naklik yopishtirilgan eshiklarimiz to'g'rida Sabon chorrahasi. Xo'p, bu yoqqa kevurish yo'li Chorsu. Xo'p, chapga ketsak hozir Qorasaroy Safiskin yo'li, o'ngga ketsak Nukus kinoteatriga ketadigan yo'l o'sha chorrahadan tushuntirganda, to'g'riga kevursanglar mana G'alaba bog'ini eshiklari ko'rib turganingizda mana mana eshigi G'alaba bog'ini kirurishi. I bu yoqqa ketsanglar kelesi yo'li. Bemalol kelaverasizlar. Har doim mashhda bo'lamiz. Xizmatdamiz. Bemalol telefon qilib yoki to'g'ri promoyga kelaversanglar ham bo'ladi.